Assalomu alaykum, Navo telekanalini tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar va jonli ijro muxlislari. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, efirda yana yangi ovoz teleshousi va odatdagidek yangi ovoz teleshousi yangi iste'dodlarni kashf etishda davom etadi. Diqqat qiling, yangi ovozning 3-chi mavsumi ayni lahzalardan boshlab boshlandi. Diqqatingiz, e'tiboringiz markazda yangi ovozning 3-chi mavsumida bugun biz dastlabki yarim finalchilarimizni aniqlaymiz. Albatta, bu ko'plab teletomoshabinlarimizning iltimoslari, talablari, takliflariga binoan biz yana har bir ko'rsatuvimizning g'olibini yarim finalga chiqish yo'llanmasi bilan bemalol qutlab, tabriklab, ularga oq yo'l tilasak bo'ladi. Demak, ko'rsatuvimizning bugungi sonida ham bir necha iste'dodlarni kashf etishga, birgalikda kashf etishga harakat qilamiz. Aynan, iste'dodlarni kashf etishimizda bizga yaqindan ko'mak beradilar. Bugungi hakamimiz va mehmonimizni e'lon qilamiz. Elimiz ardoqli san'atkori, ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Murojat Yo'lchiyeva. Assalomu alaykum, Murojat opa. Xush ko'rdik avvalambor ustoz. Yo'q demasdan, albatta vaqtingizni ayamasdan bugungi ko'rsatuvimizga tashrifingiz uchun boshimiz ko'kka yetdi. Albatta. Avval mana shu yerda yoshlarimizga dalda bo'lib, kerak bo'lsa o'z o'g'itlaringiz, pand nasihatlaringiz bilan ularga yanada kelajakda bir yo'l yo'riq ko'rsatasiz degan umiddamiz. Endi esa biz ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Birinchi ishtirokchimiz Xorazmdan tashrif buyurganlar Madinaxon Ro'ziboyeva. Oho, kayfiyatlar alo. Madina, xush ko'rdik. Mana shu joy sizniki, bemalol o'tirib joylashib olasiz. Va biz ikkinchi ishtirokchimizni taklif etsak bo'ladi. Qashqadaryo viloyatidan Irodaxon Toshkanova, qarsaklar bilan marhamat. Bizda ham kayfiyat zo'r. Bemalol. Endi kayfiyat degani bu o'ziga bo'lgan ishonch. Mana shu tabassum menimcha o'zini ishonchni aks ettiryapti. Uchinchi ishtirokchimiz Zayniddin aka Buxoro Sharifdan tashrif buyurganlar va ikkita qizimizning yonlarida o'tirib, ulardan bevosita ilhomlanib, ijodlarini bugun sahnada ko'rsatadilar. Bittagina yigitimiz borlar, o'g'lan bo'lsa Bahodir Zaripov, Buxoro viloyati. Xo'p, yosh iste'dodli mana shu yoshlarimiz yana bir bora studiyamizda xush ko'rdik. Endi bilasizmi, bugun o'zi aslida yangi ovoz teleshousini tartibiga ko'ra 35 yoshgacha bo'lgan iste'dod egalari qatnashishi mumkin. Bugun 20 yosh, 17, 19 mana shu yoshdagi atrofdagi ishtirokchilarimiz, albatta yoshlarimiz. Va bir narsani alohida aytib o'tishimiz kerak, studiyamizni aynan o'ng tomoniga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bugun mana shu yoshlarimizga dalda bo'lish maqsadida ularni qo'llab-quvvatlash uchun ustoz san'atkorlarimiz tashrif buyurishgan Sayyod akamiz va albatta O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ahmadjon Dadayev boshchiligidagi mana shu ajoyib san'at ustalari ularni qo'llab va turishadi. Ularga ham qarsaklar. Bunday qarsaklar, olqishlar va albatta yuqori haroratdan keyin biz birinchi shartimizni boshlasak bo'ladi. Birinchi shartimiz erkin mavzu sharti. Albatta, erkin mavzu shartida murojaat etib ishtirokchilarimiz o'zlarini qanday qo'shiq aytishga qodir deb bilsa, mana shu o'zlari tanlagan qo'shiqlarni mana shu yerda sahnada turib e'tiboringizga, tomoshabinlarimiz e'tiborlariga va bizni teleekran orqali tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz e'tiborlariga havola etishlar kerak bo'ladi. Albatta. Demak, biz boshlaymiz va sizni hakamimizning yonlariga maxsus joyingizga taklif etamiz. Xo'p, birinchi shartimiz erkin mavzu. Bu shartda Madinaxon ko'ramiz, bizga qanday ijroni taqdim etadilar. Madina, taklif qilamiz, marhamat, sahnaga. Xorazmdan kelgan ishtirokchimiz, nachuksiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Ustoz, sizga ham assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Asarlarimdan shu hozirgi erkin mavzuga ko'rmadim asarni aytaman. Bastakorlar ijodidan Don Zokirov musiqasi, Alisher Navoiy g'azali. Kimga qiyin
Rahmat. Birinchi shartdagi ijro uchun tashakkur deymiz. Keyingi shartlarda ham omad tilab qolamiz. Katta rahmat. Ana endi esa ikkinchi ishtirokchimiz Irodaxon. Menimcha, bugungi shouimizning eng yosh ishtirokchisi ular, to'g'rimi? Nima eshitamiz Iroda? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz, yaxshi keldingizmi? Men birinchi shartimga Ninavo, Yunus Rajabiy musiqasi, Alisher Navoiy g'azali.
Ijrochim, tashakkur deymiz. Kayfiyatni ko'taring. Ikkinchi shart, uchinchi shartlar bora oldinda. Menimcha yaxshi ijro bo'ldi. Sog' bo'ling. Xo'p, uchinchi ishtirokchimiz va bugungi shoumizning yakka-yu yagona yigiti ishtirokchilarimiz orasida Bahodirjon. Nima eshitamiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ustoz, xush kelibsiz. Bugungi ijro etib beradigan asarimiz Xorazm maqomlaridan Faryodi Nasrushoq Navoiy g'azal bilan ijro etib beramiz. Shall we love your
Yana bir bora katta rahmat, hurmatli teletomoshabinlar. Mana birinchi taassurotlarimiz, ular haqidagi taassurotlarimiz paydo bo'ldi va murojaat etamiz. Qaydnomalarga o'ziga xos bo'lgan qandaydir ular haqlaridagi fikrlarni yozib bordilar. Ana endi haqiqiy bahoni, birinchi shart bo'yicha bahoni ustozdan eshitamiz. Rahmat. Assalomu alaykum, avvalambor mana shu ko'rsatuv tashkilotchilari, aziz mehmonlar. Hozirga chiqqan ishtirokchilarimizni ovozlari yaxshi. Bular hali nihol. Endi o'sib kelgan nihol. Hozirgi chiqqan qizlarimiz mana Madinaxon boshlab berdilar. Madinaxon bu yil birinchi bosqichga o'qishga kirdilar. Albatta meni qo'l ostimda o'qishni boshladilar. Birinchi darsni o'tdik biz. O'zlariga o'sha kamchiliklarni aytdim. Bularda ovoz bor. Ovoz diapazoni keng. Ovoz imkoniyatlari bor. Dardi bor, yuragi bor. Lekin hamma narsaning me'yorini bilish kerak. Ovozni yo'naltirishni, ovozni chiqarishni va ovozni postanovkasi ustida ishlash kerak. Men boshida birinchi darsda bu qizimizga shu narsalar aytganimda uyga ketganlardan keyin menga telefon orqali men yozyaptilar. Ustoz, meni ovozim sizga yoqmadimi? Men endi sizni o'qiy olmaymanmi degan fikrda bildirdilar-da, endi buni aytib o'tishim kerak. Men aytdimki, men sizga hali ovozingiz yoqmadi degan fikrni aytmadim. Hali ko'p ishlash kerak. Siz ham ishlashingiz kerak va men ham ishlashim kerak. Shu ovoz chiroyli ijro bo'lishi kerak va tinglovchilarga ma'qul bo'ladigan darajada ijroni berishimiz kerak degan fikrni aytdim va ikkinchi darsni o'tganimizda bu qizimiz tushunib yetdi, to'g'rimi? Men nazarimda o'sha kamchiliklarini ko'rsatib berdim. O'sha ovozni chegarasi yo'q, ovoz bor. Lekin o'sha narsaning me'yorini ushlab bilish kerak. Yo'naltirishni bilish kerak. Har bir aytilayotgan harf jaranglash kerak. Ohangi o'sha harfda bo'lish kerak, ohangi. Shu ma'noda hali bular sal xomligini e'tiborga olgan holda 10 ballik ballarimizni 10 qo'ymaymiz. 8 baho qo'ydim. Yaxshi. Ustoz, menimcha bular hozir birozgina hayajonga tushib turishgandi. Hozir ustoz qanday baho qo'yadi? Lekin 8 juda ham yaxshi e'tirof, 8 ball. Lekin bilasiz, Madinaxon 2-ikkinchi darsini va 1-ikkinchi darsini konservatoriyada olgan bo'lsangiz, bugun ko'rsatuv bahoni 3-uchinchi darsni olyapsiz. Xo'p, ikkinchi ishtirokchimiz Irodaxon. Irodaxon ham hali yosh ekan.
lekin yosh bo'lishiga qaramasdan o'ziga bir katta asarni tanlaganlar. Nenavo ashulasi tinglovchilar tinglagan paytida xuddi bir yengildek tuyuladi, lekin aslida juda ijro etish juda ham mushkul. O'sha usulni o'zgarishi va o'sha usulga to'g'ri tushib berish bu ham ijrochidan katta mahorat talab etadi. Shu narsalarni e'tiborga olib, bu Madinaxonga aytgan fikrlarim ham bu qizimizga ham taalluqli. O'sha ovoz hali postanovkasi qo'yish kerak, ovozi qo'yilmagan. Ko'proq burunga berilyapti, dimoqqa berilyapti, tomoqda aytilgan joylari bor va o'sha oxiri yetmay qolganlarga o'dvorilyapti. Shu e'tiborga oldim. Bu qizimizga ham shu asari kattaligi nuqtai nazaridan 8 baho qo'ydik. 8 ball. 3-chi ishtirokchimiz Bahodirjon. Bular ijro etgan asar ham katta, Xorazm maqom yo'llaridan, ya'ni Faroyiddin Nasr Ushoq. Yosh bo'lishiga qaramasdan biroq katta asarni tanlabdilar. Lekin mahorat bilan ijro etib tugallashga harakat qildi, tugatishga harakat qildi. Lekin kamchiligi bularga aytilgan narsa ham sizga ham taalluqli. Hali ovoz ustida ishlash kerak. Sizga ham bir ball ko'tarib, ya'ni o'sha katta asarligi va ovozi bu qizlarimizga nisbatan mahorona yetkazib bera olganingiz uchun 9 ball qo'ydim. Men hozir tabriklaymiz. Endi hozircha sizga imkoniyat birozgina kattaroq imkoniyat oldiroqdasiz, lekin hali oldinda hurmatli teletomoshabinlar, yana ikkita shartimiz bor. Bu qolgan ishtirokchilarimizga umuman olganda tushkunlikka tushishga asos yo'q deganim. Mana birinchi shart yakunlarini ham bilib oldik. Bahodir 9 ball. Bu juda ham ajoyib yuksak e'tirof. Hozir murojaat ochig'i boya birozgina o'sha fikrlaringiz, birozgina e'tirozlar sababli men ochig'i mana shu ishtirokchilarimiz hozir 3-4 baholarga loyiq ko'rilsa kerak deb o'ylagandim, lekin ularga birozgina zal yuqori baho o'sha e'tirozlarga e'tirozlardan keyin birozgina yuqori baho qo'ygandek bo'ldingiz nazarimda, balki ularga bu ruhiyat berish uchundir, balki keyingi shartlarga ham birozgina dalda bo'lish munosabat bilandir. Yana bir narsani alohida bu shart yakunida aytib o'tmoqchiman. Albatta, bu yuqorida aytib o'tganimizdek, uchala ishtirokchilarimiz ham o'sha yangi ovoz haqiqatan ham nihol ertaga qaysi tomonga siz aytganingizdek o'sha yo'nalish berilsa, o'sha tomonga o'sishi mumkin bo'ladi. Va albatta, biz yangi ovoz ijodiy jamoasidan sizga ham bir iltimos, bu ham agar mabodo keyingi ko'rsatuvlarimizda ham agar ishtirokchilar saralanadigan bo'lsa, sizni ham bir ikki og'iz maslahatingizni olgan holatda taklif etsak, menimcha foydadan xoli bo'lmas demoqchiman. Albatta, bilasizmi, men hattoki shu ko'rsatuvga chiqaman deb Madinaxon aytganlarida hayratlandim. Endigina o'qishga kirib, televizorga chiqishga shoshyapsizmi dedim. Bu haligi nima deydi? Bularni yo'lini to'sish emas. Mana ko'rdingiz, eshitdingiz, chiroyli ovozlari bor. Tinglovchilarni ko'zida, oldida, qulog'ida mana shu haligi aytganimizdek, hali mehmonlarga pishmagan, ya'ni chalaroq pishib qolgan ovqatni tortgandek bo'lib qolmasa kerakda. O'sha ma'noda bu qizimizni o'sha biz qanday chiqqan bo'lsak, mana bizni ustozlarimiz televizorga chiqishimizni 2 yilgacha ruxsat bermagan. Men o'sha paytda to'g'ri yosh bo'lganman, xafa bo'lgan paytlarim bo'lgan, lekin ichimga yutib shu narsani Domla ustozimiz to'g'ri yo'l tutayotgan bo'lsalar kerak deb sabr qilganmiz. Televizorlarga yoki bir konsert dasturlariga chiqishga shoshilmaganmiz. Hozirgi yoshlarimiz juda ham shoshilyapti. Shoshirish kerak emas. Haligi maqolimiz bor, endi bu narsani aytib o'tirsam bo'lmaydi. Albatta. Endi teleshou bemal ochiq gapirsak bo'ladi. Shuning uchun hamma narsani o'zini vaqt soati bo'ladi. O'sha chiroyli dasturlarni ijro mukammal qilib turib taqdim etsangiz, tinglovchi ham maza qiladi. O'zingiz ham maza qilasiz-da. Va o'sha paytda xalqni og'ziga tushish qiyin bo'lmaydi. Albatta. Xo'p, biz birinchi shart bo'yicha yakuniy natijalar, birinchi shart bo'yicha natijalarni yozib qo'ydik. O'sha yuqorida juda ham ajoyib bir keltirib o'sha mehmonga xom ovqatni olib kelmaysiz-ku degan. Endi bu meni shaxsiy fikrim, bu teleshou bo'lgani uchun. Bemalol gaplashsak, uzr gapingizni bo'ldim. Ustoz, ijtimoiy tarmoqlarda Telegram manzilimiz bor. Yangi ovoz manzilida bizda aynan
ijtimoiy tarmoq orqali yangi ovoz manzilimizga yuborilgan video ijrolar orqali biz saralashdan o'tgan video ijrolarni ishtirokchilarni taklif etamiz. Albatta Madina xonni o'zlarini qo'llarida emas edi. Biz ko'rsatuvga saralashdan yuqoriroq ball to'plaganliklari sababli taklif etish imkoniyati ko'proq bo'lganligi sabab chaqirdik. O'zi aslida siz aytib o'tgandek, balki ijro nuqtai nazardan yoki bilim boshqa taraflama ular tayyor bo'lmasalarda, albatta biz ijodiy jamoamiz bilan ularni taklif qilib qo'ygandik. Ular yo'q deb ayta olmadılar. Belki sizden sal hijolat tortib, belki sizden ruxsat so'raganlarida o'sha siz yo'q deganingizga belki nimadir sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin keling shu bugun ularga bir imkoniyat yaratib bersak, keyingi ijrolarda keyingi imkoniyatlarni yaratib bersak. Men shu qo'shimcha aytmoqchiman. Mana bu qizimiz endigina birinchi qadamlarni boshladilar. Mana bugun eshitilgan ijrolarini eslab qolasizlar. Bundan keyingi chiqishlarda xudo xolasa bu kamchiliklarni yo'q qilmoqchimiz. Demak, bularni ovozini postanovkasi ustida, ovozini yo'naltirish, umuman ijro mahorati ustida hali ko'p ishlashimiz kerak. Shuning uchun ota-onalariga ham sabr tilagan holda, ota-onalari voy, sen o'rtoqlaring televizorga chiqyapti, sen nima chiqmayapsan degan narsani aytmay tursalar, xudo xolasa chiroyli munojat yo'lchivani davomchilarini biz yaratib berishimiz kerak. Shu narsa kerak. Ustoz rahmat. O'sha endi men bari o'sha ichimda o'zim o'ylagan gapimni aytmasam bo'lmadi. O'zingiz o'sha taqqosda berganingizdek, bular hali birozgina bor, lekin hozir men endi ham konservatoriyada dars berasiz. Bu yerda mana bu yigitimiz ham bu yil konservatoriyaga kirgan Bahodir, to'g'rimi? Men o'ylagandim, endi ochiq o'sha hozir ichimda o'tgan o'sha murojaat opa hozir mana bu yerda ancha yoshlarimizdan birozgina ko'ngillar to'lmagan. O'sha 3-4 baho qo'ysalar kerak degandim. Siz o'sha baland qo'ygandek tuyular. Mayli, bu mening shaxsiy fikrim, lekin bugun hakamimizni o'sha qo'ygan ballari eng asosiy hisobga o'tadi. Xo'p, biz birinchi shartga yakun yasadigaysizlar. Hali oldinda ikkita shartimiz bor. Ikkinchi shartimiz haqida endi ustozga ozgina tushuncha beradigan bo'lsak, ustoz, ikkinchi shartda aynan sizning repertuaringizga yoki bo'lmasam siz ijro etgan qo'shiqlarga ishtirokchilarimiz, shogirdlaringiz murojaat qilishadi. Albatta sizning qarshingizda yuqoridagi birinchi shartdan keyingi bildirilgan fikrdan keyin sizning qarshingizda aynan siz kuylagan qo'shiqlarni ijro etib berish bilmadim qanday kechadi. Qanday kechar ekan? Qani ko'ramiz. Xo'p, biz ularga omad tilaymiz. Bitta qarshi chalib qo'yamiz va ishtirokchilarni qo'llaymiz. Ana endi ikkinchi shartimizni boshlasak bo'ladi va har doimgidek birinchi ishtirokchimiz Madinaxon boshlab beradilar. Madinaxon, ikkinchi shart juda ham o'zgacha shart, chunki ustozimizning repertuarlaridan, ular ijro etgan qo'shiqlardan siz tayyorlab kelgansiz. Qaysi qo'shiqni eshitamiz? Shu Edilbar jononim katta shullasini ijro qilmoqchiman. Katta shulla, miskin g'azal.
Senanim Kılma mini Küp şeyda Katta ashula umuman bizni mana shu milliy klassik qo'shiqlar, mumtoz qo'shiqlarimizni mana shu yoshlarimizni ijro etishlari albatta ustoz juda ham biz uchun yaxshi natija desak bo'ladi. Aynan yurtimizda mana shunday yoshlarimiz ko'pligidan faxrlanamiz. Salomat bo'ling. Ikkinchi mana shunday faxrlanadigan yoshlarimizdan biri bu yana bir qizimiz Irodaxon. Ikkinchi shartimizda ustozimizni qaysi o'sha ijro etgan qo'shiqlarga murojaat etganligingizni bilamiz. Shoqinomai bayot Munis g'azali. Thank you.
Rahmat, salomat bo'ling. Ikkinchi shartdagi ijro uchun tashakkur. Ana endi Bahodir. Bahodir, nazarimda sal shu hayajon sezilyapti. Bemalol deyman. Hayajonni unutamiz. Ikkinchi shart, chunki aynan ustozimizning ijrolaridan. Qaysi qo'shiq? Katta shular keldim, boshlasin. Hating more rasam rasam sabza yu rayam jannat mu
yerga kim uchun keldi yang deba surma muqiyamidan ay yora kurarga bir usman bar ay sar sar gul rufsor odiyap kildim tashakkur deymiz. Endi bilasizmi Zayniddin aka, hozir bu shartimizni asosiyligi va mas'uliyat talab etadiganligi shundan iboratki, aynan birinchidan ustozimizning qo'shiqlari birozgina hayajonda ijro etishadi va uchinchi shartimizga bu ballar ham ta'sir etadi. Ya'ni kim uchinchi shartimizdan so'ng biz yarim final bosqichi g'oliblarini, yarim finalga yo'llanmani qo'lga kiritgan ishtirokchilarimizni aniqlab olishimiz mumkin. Eshitamiz. Rahmat. Mana ikkinchi shartni ham ijrolarini eshitdik. İkinci şartta Madina Xon icra etgan katta ashullar Edil Barijon xonim. Men nazarimda bu katta ashullar bo'lmadi. Endi katta ashullar bunday aytilmaydi. Hali yuqorida aytib o'tganimdek, hali ovozi imkoniyati keng. Katta ashullar shijoat bilan shundek ovozni joy-joyida o'sha iboralarni yetkazib aytish kerak. Siz bu yerda aytyapsiz. Jonlik bosjonsiz boshlar nima qilindi, undan keyin katta avjlarda hanglari deymiz, o deydigan joylarda erkalangandek qilib aytilyapti. Katta shullarda bunaqa bo'lmaydi. Ovozni imkoniyatini ko'rsatish kerak. Dilbar jononim ay ko'p nozim itob itma tinglovchini yuragini uzib olish kerak. Tinglab o'tirgan tinglovchi shu og'zini ochib mahliya bo'lib qolish kerak. Sizni a deb yoki o deb ashlani boshlagan paytingizdan. Men bu yerda shu narsani ko'rmadim bu qizimizda. Afsuski, haligi erkalanib, haligi nos bilan ijro etiladigan bir lirik ashlar ijro qilgandek bo'ldilar. Endi bu yerda albatta ustozni bergan bir nimasi bo'lish kerak. Sabog'i katta o'rin tutadi. Hali bu narsalarni ustida ko'p ishlanadi.
Men öyleyim ki bunaki kamchiliklar sekin-sekinlik bilan birdaniga emas, birdaniga yo'q qilish qiyin. Buni yillar davomida bu narsani erishish mumkin bu narsaga. Endi Madinaxon bu juda ham bir katta bir ko'rik tadbir emas, shuning uchun men sizga 7 ball beraman. Keyingi ishtirokchimiz Irodaxon. Irodaxon Soqinamay bayatda ijro etdilar. Yaxshi, juda ham qiyinchilik tug'dirmaydigan ashullar. Yana o'sha yuqorida aytib o'tganimcha kamchiliklarimiz bor. Bu Soqinama bo'lgandan keyin na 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 azartroq bo'lish kerak, haligi shunaqa o'ynoq chiroyli nimalar bo'lish kerak. Bu narsada yana ham ko'proq bo'lish kerak. O'sha haligi ozgina erkalashlar ham bo'lish kerak bu yerda. Na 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 Ikigma qoshing kamondur kamon. Oxirida o'sha olarda ayniqsa unli harflarda ovozga imkoniyati katta bo'ladi o'rinatish, ko'rsatish. Shuning uchun e'tibor berish kerak. Sizga ham 7 ball beramiz. Bahodirjon Zaripov. Keyingi ijro etgan katta ashullar keldim. Birinchi kupletida o'sha ovoz imkoniyatlari daromadlarida haligi juda ham quyuq ovoz bilan ijro qilib nima qilib berdingiz. Lekin avjida ozgina yetmagan joylari bo'ldi. Yana bundan tashqari ikkinchi avjida mahorat bilan o'sha professional darajada o'sha yetkazib berdi oldilar bular. Shu narsani ko'rdim men. Hali yana ishlash kerak ijod ustida. Shuning uchun men mayli bu ijrolarga ham 9 bera qolaylik. O'sha mahorat bilan olib keta olganliklari uchun 9 ball beraman. Mayli, qimmatingiz. Tabriklar. Bahodir Endi ikkinchi shart yakunida ham yana bir bor sizni tabriklayman deyishga majburman chunki ustozning e'tiroflari. Xo'p. Hurmatli teletomoshabinlar, mana ikkinchi shart ham yakuniga yetdi. Ikkinchi shartning natijalarini ham bilib oldik. Hozircha ikkala qizlarimiz teng bahoda ketishyapti. Bahodir ozgina ulardan ildamroq, lekin bu hali natija degani emas. Oldinda yana bitta shart bor. Ya'ni ustoz ikkinchi uchinchi shartimiz shundan iboratki, akapella yo'lida ular o'zlari istagan qo'shiqda o'sha musiqasiz qo'shiqdan parcha ijro etib berishlari kerak bo'ladi. Xoh katta shullar, xoh o'zlarini o'sha ovoz imkoniyatlarini musiqasiz ko'rsatib berishlari kerak bo'ladi. Aziz teletomoshabinlar, demak, 3-chi shartimizga yetib keldik va ishtirokchilarimiz tayyor. Madinadan boshlaymiz. Madina, marhamat. 3-chi shartga onam berman qo'shig'idan parcha ijro qilib beraman. Desang jonim ay onam berman bo'lamda ulug' zot kim ey desang jonim ay onam berman hayot Anam dermez
ona birlan hayot obod umid varmay onam birman gul bahormay onam Ko'zingizga onajonlarimiz keladi. Bunday qo'shiqlarni eshitganimiz onajonlarimiz baxtimizga doimo sog' bo'lsinlar. Madina, salomat bo'ling. Ko'zlarida hattoki yosh ko'rindi. Chunki haqiqatan ham bir ichki hissiyotlar bilan yurakdan aytilgan qo'shiq baribir insonda boshqacha taassurot uyg'ota oladi. Xo'p, ikkinchi ishtirokchimiz. Oh dedim, avvora bo'ldim. Oh dedim. Avvora bo'ldim yaratmay dur hanuzav dod etar man kimga xov dod etar man kimga Toshkent shahrida bugun ko'rsatuvda ishtirok etyaptilar. Uchinchi ishtirokchimiz Bahodir. Musiqasiz. Endi musiqalar bilan 9 ball olishga oldingiz, musiqasiz qancha ball olasiz? Katta shular vatan. Vatan. Isomiddin Jumayev she'rlar bilan ijro etib beramiz uchinchi shartimiz. Qaldim ichra bor quru Qalbim ichra bor qurib kulgan gulistondir vatan belga quvvat ko'zga nur hamjonga darmondir Keksa yosh surgay quchog'idan Vay Keksa yosh surgay quchog'idan Saodat gashni Baxtiqbol gulshaning Qurbog' bostondir vatan
baxt iqbal gulshani urbaq bostandur vatan. Rahmat. 3 xil mavzuda e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha qo'shiqlarimiz ijro etildi. Va uchinchi shartimiz hamma narsani hal etadi. Bu degani bir necha soniyalar, daqiqalar ichida biz yarim finalni birinchi yo'llanmasini qo'lga kiritgan ishtirokchimizni va g'olibimizni aniqlab olamiz. Ustoz, uchinchi shartga ham endi mana shu yoshlarimizni munosib baholab berasiz. Xo'p, ijrolarni eshitdik mana. Madinaxon ijro etgan onam derman. Xalqimiz sevgan hafizamiz Xorazm vohasida tavallud topgan hammamiz ustozimiz Olmaxon opa Hayitova ijro etganlar. Ular shunaqangi bir shijoat bilan chiroyli aql aytib berganlar. Onani mehrni, onaga bo'lgan shu hurmatni, o'sha satrlardan nima yozilgan bo'lsa, o'sha qalbidan butun vujudidan chiqarib ijro qilib berganlar. Hozir bu onam derman siz ijroyingizdagi onam derman bo'lmadi. Butunlay boshqacha kuyda eshitdim. Bu olamda ulu zot kim desang doima onam derman derman qilardilar-a. Na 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 desang doima onam derman onam derman. Hozir men ham balki adashtirma qilyapman buning uchun mahorat kerak-da, hattoki men ham o'shalardek aytib bera olmayman hozir. Lekin shunga sizlar jazm qildilaringiz. Mana men shu opa aytgan ashlarni biz ham aytganmiz, ustozimiz aytgan ashlarni biz ham aytganmiz. Lekin aynan shu ustoz ijrosidek yetkazib aytish juda ham mushkul. Lekin o'zingizni ovoz imkoniyatingizdan kelib chiqib, o'zingizni o'shaligi darajangizdan kelib chiqib, o'zingizni key qilib ijro etishingiz kerak. Shuning uchun shuncha yaxshi harakat qildingiz, chiroyli ijro. Hali aytgandek, boshda aytgandek, ovoz imkoniyati juda ham keng ekan bu qizimizda. Haligi qayoqqa yo'lga solish kerak? Yo'lga solish kerak, ishlash kerak va me'yorini topib berishimiz kerak. Me'yorida ortiqroq bo'lib ketyapti go'yo paytlarda, ko'p joylarda chiroyli ijro bo'ldi. Mana keling, yana shu chiroyli ijro qilib berdi. 9 ball bera qolaylik, mayli. Tabriklayman. Men o'zim ham chiroyli aytib bera olmadim. Shu nuqtai nazardan men ularga baland qo'yib beryapman. Rahmat. Irodaxon. Irodaxon qizimiz hanuz ashlasini ijro qildilar. Bu ham juda ham katta asar. Hattoki men mana shu ashlarni yoshimiz ancha bir ulug' bir yoshlarga borgan paytimda, ya'ni 40 dan oshgan paytimda ijro qilganman bu ashlarni. Va undan keyin ham ijro qildik. Ovoz tobida bo'lgan paytida ijro qiladigan, ovozni kesadigan ashlar bu. Lekin shunchalik harakat qildilar. O'sha pardalarni topishga harakat qildi. Bu qizimizga mayli 6 ball beraman. Xafa bo'lmaysiz qizim. Hali hammasi oldinda. Ko'p ishlash kerak ekan. Xo'p. Xo'p, ana endi Bahodirjon ijrosida katta ashlarni eshitdik. Katta ashlar, men nazarimda bu katta ashlar juda ham katta ashlar bo'lmadi. U oxiridagi vatan so'zini vatan bo'lib ketyapti. U ovoz yo'naltirish bir noto'g'ri ketyapti. O'sha haqiqiy vatan deb berib ko'rsatib bera olmayapsiz. Sizga endi yuqorida ballaringizni 9-9 qilib qo'ygan edik. Sizga 8 ball qo'yamiz. O'sha vatanda chiroyli qilib aytib bermaganingiz uchun. Bo'lmasa o'n ham qo'ymoqchi edilar. O'n ham qo'ymoqchi edim. To'g'ri. Rahmat. Ana endi sarhisob hurmatli tomoshabinlar, sarhisob lahzalari haqiqatdan ham hayajonlarga boy bo'ladi.
biz ana endi mana shu ishtirokchilarimizni endi bu yerda mag'lub degan tushuncha yo'q. Mana shu ko'rsatuvda sahnada ishtirok etishni o'zi juda ham katta sharaf, chunki juda ham ko'plab yoshlarimiz hozirgi paytda intilishyapti, harakat qilishyapti mana shu yangi ovoz sahnasida o'zlarini ko'rsatishga. Demak, hisob qiladigan bo'lsak, Irodaxonda 8 7 6 umumiy hisobda 21 ball. Mana bu qarsaklar siz uchun. Madinaxonda 8 7 9 va umumiy hisobda 24 ball va siz uchun ham qarsaklar. Bahodir 9 9 8, ya'ni 26 ball bugungi ko'rsatuvimizni. Ya'ni Yangi ovoz 3-chi mavsumi dastlabki yarim finalchisi aniqlanyapti. Bu Bahodir Zaripov. Qarsaklar bilan. Mo'jizaba, umuman olganda mana shu yoshlarimizga qaysidir ma'noda yo'l yo'riq ko'rsatib, bugun ko'rsatuvimizda qimmatli vaqtingizni ayamasdan ishtirok uchun rahmat demoqchiman. Shu bilan birgalikda endi ko'rsatuvimizning maxsus sertifikatlari bor yoshlarimizga, albatta bugundan bir o'ziga xos e'tirof. Agar sizni iloj bo'lsa, mana ijozat bersangiz, sahnaga taklif etaman, o'z qo'lingiz bilan yoshlarimizga mana shu maxsus sertifikatlarni topshirib qo'yasiz. Marhamat. Marhamat. Aziz telekomashabiylar, guvoh bo'ldingiz. Yangi ovozning 3-chi mavsumi 1-chi soni o'z yakuniga yetib bormoqda va barcha shartlarimiz yakuniga ko'ra ko'rsatuvimizning ramziy g'olibi ham aniqlandi. Lekin barcha ishtirokchilarimiz aslida sahnaga chiqishlarining o'zi bu g'oliblik. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti ustozimiz Munojat Yulchiyevaga o'z tashakkurlarimizni izhor etgan holda ustozimizdan iltimos qilamiz, o'z qo'llari bilan bugungi ishtirokchilarimizni taqdirlab beradilar. Mana Irodaxonga maxsus sertifikat. Tabriklaymiz. Keyingi ijodlaringizga omad tilab qolaman. Sog' bo'ling. Madinaxon. Va mana Madinaxonga maxsus yana sertifikat. Omad tilayman. Sog' bo'ling. Hali ko'p darslarda ko'rishasiz. Ha, xudo xolisa. Bahodir. Va Bahodirjonga bu yigitimiz ham mana O'zbekiston davlat konstitutsiyasiga o'qishga qabul qilinibdilar. Men bugun eshitdim. Shuning uchun sizga omad tilayman. Va chiroyli ashvori chiqib qolamiz. Marhamat, sog' bo'ling. Ustoz, ana endi mana ko'rsatuvimiz yakunida mana shu bugungi yangi ovoz teleshousi, bugungi taassurotlar haqida ikki og'iz fikringizni bilmoqchi edik. Avvalambor mana shunday yoshlarni qo'llab-quvvatlab ko'rsatuvlar qilganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat aytaman. Endi yuqorida aytilgan e'tirozlarimni qabul qilasizlar yoki xafa bo'lmaysizlar. Agar ko'ngilga botadigan gaplar gapirgan bo'lsam, uzr so'rayman sizlardan va tomoshabinlarimizdan ham. Endi men to'g'risi nima deymiz? San'at juda ham nozik narsa va san'at ahlini ijrolarini eshitadigan xalqimizda qalbi ham nozik. Shu ma'noda men o'ylayapmanki, o'sha nozik qalblariga Azor bermasdan chiroyli ashlalarni eshitsak va bu yoqqa taklif qilsak nur ustiga ala nur bo'ladi. Men o'ylaymanki, mana shu e'tirozlarimizni qabul qilib, keyingi shu ko'rsatuvlarda shu narsa e'tiborga olasiz deb umid qilaman. Shuning uchun bu ko'rsatuvni ijodkorlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va yana ham baland parvozlar tilab qolaman va sifatli ashulalarni kutib qolamiz. Ijrolarni kutib qolamiz va yangi qirralarni kashf etishda charchamanglar deb qolaman. Aziz teletomoshabinlar, shuning bilan yangi ovoz teleshousi 3-chi mavsumi va dastlabki ko'rsatuvimiz juda ham qizg'in pallalarga boy o'tdi va ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Barcha bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan aziz ishtirokchilarimizga va albatta studiyamiz mehmonlariga, siz aziz yurtdoshlarimizga, biz bilan birga aynan ishtirokchilarimizni qo'llab-quvvatlagan sozandalarimizga ham alohida minnatdorchiliklarimizni izhor etamiz. Unutmang, yangi ovoz yangi iste'dodlarni kashf etishda davom etadi. Eng oliy rahmatimiz bugun albatta O'zbekiston Respublikasi xalq artisti ustozimiz. Albatta, salbiy fikrlar, ijobiy fikrlar aytilishi bu albatta yaxshi biz uchun ham, fikrlar, mulohazalar uchun ustozimizga mana bu qarsaklar bilan rahmatlarimiz. Keyingi telejoularimizda, keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha deb qolamiz va albatta Navo telekanalidan yiroqlashmay, eng qaynoq narsalarni tuhfa etishda davom etamiz. Xayr aziz, salomat bo'ling.